hammamiz istarisdaemas baribir o'zimizdan nazorat qilgan paytimizda de, o'zimizdagi kamchiliklarni bilamiz hammamiz o'zimizdagi bu kamchiliklarni tuzatishimiz kerakligini tuzatganimizda hamma narsa yana ham yaxshiroq bo'lishini idrok qilamiz tushunamiz lekin bu narsani o'zgartirishga hech kuchimiz yetmaydi masalan dieta qilinmoqchi bo'lganlar dietag qilaolmay qoladi kitob o'qiyman deydi til o'rganaman deydi hamma narsa keyinga surilib keyinga surilib bir muallaq bo'lib qolaveradi nima sababdan deyiladigan bo'lsa har bir odamni ichida ikki xil mexanizm bor birisi aytadiki sani o'sha eski holating yaxshi yangi holatga o'tsang vaziyating qanaqa bo'ladi deb turib eslatib turadi qo'rqitib turadi ikkinchi holat bo'lsa yo'q man o'zgarishim kerak deydi ikkalasi orasida talash bo'lgan vaziyatda inson istar istamas eski holatini ma'qul ko'radi ya'ni o'sha sportga qatnashmay qo'ya qolay shu yaxshi dieta qilmay qo'ya qolay shu yaxshi kitob o'qimay shu yaxshi deb turib dangasalikka e, e, harakat qilib qoladi qachonki agar inson e, eski vaziyatda voz kechishni xohlasa yangi vaziyatga chiqishga jasorat topa olsagina ana o'shanda o'zgaradi shuning uchun biz o'zimiz o'rgangan o'zimiz odatlanib qolgan hayotda kamchiliklarni ko'rayotgan bo'lsak buni faqatgina voz kechishimiz uchun o'zimizda jasorat topa olib qo'rqmasligimiz kerak chunki faqatgina o'sha jasorat bilan vaziyatimizni muhitimizni o'zgartira olganimizdagina ko'plab yaxshi yo'llarimiz ochilib ketadi